Assalomu alaykum, men Sanjarbek Sobirjonov. Bugun sizlar bilan PHP da mantiqiy operatorlar va qiymatlar mavzusini o'tamiz. Demak, mantiqiy operatorlarimiz umuman PHP da operatorlar menimcha 6 tadan oshiq. Ular massiv operatorlari, satr operatorlari, mantiqiy operatorlar, taqqoslash operatorlari, arifmetik operatorlar va yana shartli operatorlar. Demak 6 ta. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan operatorlarimiz bular taqqoslash operatorlari va mantiqiy operatorlar hisoblanadi. Operatorlar haqida to'liq ma'lumot olish uchun saytimizga kirib PHP darslikni o'qib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Buni tavsiya qilaman. Demak, mantiqiy operatorlar demak buni matematikadan ham tanish bo'lsa kerak. Katta yoki teng, kichik, katta belgilar. Bunga misol qilamiz. Demak, bizda a o'zgaruvchi bor. A o'zgaruvchida tur soni, b o'zgaruvchi bor. B o'zgaruvchida 6 soni turibdi. Endi buni biz taqqoslashimiz kerak. Agar a b dan katta bo'ladigan bo'lsa deymiz, true qiymat chiqar, yo'qsa false qiymat chiqar. Bizda hozir natija false bo'ladi, chunki bizda a b dan katta emas, aksincha kichkina. Endi bu keyingi operatorimizni ishlatib ko'ramiz. Mana bu katta. Yo'q, bu operatorimizni ishlatamiz. Kichik operatori agar a b dan kichkina bo'ladigan bo'lsa true, ya'ni rost qiymat chiqar, yo'qsa false. Demak, bizda natija true bo'ldi. Keyingi operatorimiz katta yoki teng. Agar a b dan katta bo'ladigan bo'lsa yoki b ga teng bo'ladigan bo'lsa true deb chiqar. Demak, bizda ikkala shartga ham to'g'ri kelmaydi sonimiz. Bu o'zgaruvchimizda na b dan katta, na b ga teng ishora mavjud. Buni olti qilib qo'yamiz va shartimiz qoniqtiradi. True. Demak, a o'zgaruvchimiz b dan katta yoki b ga teng bo'lishi kerak va biz buni amalga oshirdik. Keyingi ishoramiz mana shuni teskarisi. Xuddi shunday ishlaydi bu ham. Bunda ham true qiymat chiqaradi. A b dan kichkina bo'lsa yoki b ga teng bo'lsa true deb chiqar, shunaqa. Endi bizda teng ishoralari mavjud. Tenglik ishoralari hozir tushuntiraman buni. Uzr. Men boshqa narsani yozib oldim. Bu keyingi mantiqiy operatorda ishlatamiz. Agar a b ga teng bo'ladigan bo'lsa echo true, false. Agar a b ga teng bo'ladigan bo'lsa faqat qiymati true deb chiqar. True. A chunki a o'zgaruvchidagi qiymat bilan b o'zgaruvchidagi qiymat bir-biriga teng. Demak, ikkitalik tenglik ishorasi mavjud bo'ladigan bu operator faqatgina o'zgaruvchilarning qiymatini taqqoslaydi.
xabaringiz bo'lsa, biz PHP da saytimizda dars o'tganmiz. Darsimiz bor. Ma'lumot turlari degan. Ma'lumot turlari demak, bular bizda 6 ta xil ma'lumot turi bo'ladigan bo'lsa, integer, float, string, array va shunga o'xshash ma'lumot turlari mavjud. Bizda hozir bular hammasi integer. Hammasi integer. Agar buni qausga oladigan bo'lsak, bu satrga aylanadi. Endi biz mana shu satr bilan integerda farqlashimiz kerak bo'lsa, taqqoslashimiz kerak bo'lsa, ya'ni bu yerda shartimiz o'zgaradi. Bitta ishora qo'shamiz, tenglik ishorasini. Agar a ning qiymati va ma'lumot turi b ning qiymati va ma'lumot turiga teng bo'lsa, true deb chiqar. Yo'qsa false. Ma'lumot turi bular boshqa-ku. Nega false demayapti? Demak, bu yerda a mana satr bo'ldi bizda. B da esa integer. Satr integerga teng emas va shu sababdan bizda false natija chiqaryapti. Agar bu yerda bizda 5 bo'ladigan bo'lsa ham farq yo'q. False natija chiqadi. Endi biz aksincha tekshirmoqchi bo'lsak, ya'ni a ning qiymati va b ning qiymati va ularning ma'lumot turlari bir-biriga teng bo'lmasin deb. Buning uchun biz undov belgisidan foydalanamiz. Undov belgisini 3 talik tenglik ishorasi mavjud bo'lgan ishoraga bittasini almashtiramiz undovga. Mana shunday. Endi bu yerda shart o'zgaryapti. A ning ma'lumot turi va qiymati B ning ma'lumot turi va qiymatiga teng bo'lmasa true deb chiqadi. Mana natija true bo'ldi. Chunki ikkalasi har xil. Agar bitta ma'lumot qiymati teng bo'ladigan bo'lsa, qiymatini o'zini ham yozmayapti. Nega? Agar bunday qiladigan bo'lsak, teng bo'lmasa false. Faqat qiymatini tekshirmoqchi bo'ladigan bo'lsak, ikkitalik tenglik ishorasini, bitta ishorasini undovga almashtiramiz. Mana shunday natija olishimiz mumkin bo'ladi. Keyin bizda mantiqiy operatorlar mavjud. Bular inglizchada and deyiladi, o'zbek tilida va degan ma'noni tarjimani beradi. A B dan katta bo'lsa va S D dan kichkina bo'ladigan bo'lsa true deb chiqar. Aks holda false. Demak, bu operatorimiz faqatgina yolg'on qiymatni qidiradi. Ya'ni shartimizda bironta bir yolg'on natija chiqib qolgan bo'lsa, bu butun bir natijani yolg'onga o'tkazib yuboradi. False. Sababi bizda A B dan kichkina, katta emas. Ya'ni bu yerda birinchi shartimiz qoniqtirmayapti. Endi buni aksincha o'zgartiradigan bo'lsak, tenglik belgisiga o'zgartiradigan bo'lsak, natijamiz true ga o'zgaradi. Ko'rib turibsiz? A va B teng bo'ladigan bo'lsa, farqi yo'q ma'lumot turi. Faqat qiymati teng bo'ladigan bo'lsa va
s dan kichkina bo'ladigan bo'lsa true deb chiqar. Endi yana bir operatorimiz bor. Bu operator mana bu. Ingliz tilida or yoki degan, o'zbek tilida yoki tarjimani beradi. Bu operatorimiz faqatgina rost qiymatni qidiradi. A b dan kichkina bo'ladigan bo'lsa yoki s d dan kichkina bo'ladigan bo'lsa true deb chiqadi. Bu yerda bitta rost qiymatimiz shartimiz bor. Ya'ni bu shartimiz rost natijani chiqaradi, chunki s d dan kichkina. Bu esa yolg'on. Boya yuqorida aytib o'tdim, bu operatorimiz faqatgina rost qiymatni qidiradi. Ya'ni rost qiymat topilgudek bo'lsa, butun natijani true ga o'zgartirib oladi. True. Chunki bittagina rost qiymatimiz bor. Agar buni mana bu isharaga o'zgartiradigan bo'lsak, false. Endi oxirgi buni tushuntirdim. Bu ingliz tilida not, o'zbek tilida emas. Ya'ni umuman biror bir qiymatni teskarisini bajaradigan belgi hisoblanadi. Yana tushuntirib o'taman. Mana shunday. Agar s d ga teng bo'lmaydigan bo'lsa deb aytyapmiz, true. Xor, ya'ni bu belgimiz a bu belgimiz operatorimiz bizga ikkalasidan bittasi to'g'ri bo'lishini xuddi mana bu belgiga o'xshaydi operatorimizga. Ikkalasida mana shu shartimizda ikkalasidan bittasi rost qiymat qaytargudek bo'lsa, lekin ikkalasi ham rost bo'lmasligi kerak. Faqatgina bittasi, ikkita shartdan bittasi rost qiymat qaytarsa, true ga o'zgaradi natija. Bu yerda a b dan kichkina bo'lsa deyapmiz va s d ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu yerda birorta rost qiymat yo'q, natija false bo'ladi. Agar buni bunday qiladigan bo'lsak, bitta rost natija topildi va bu shartimiz rost bo'ladi. Agar buni ham bunga o'zgartirgan bo'lsak, ya'ni ikkala natijamiz ham rost chiqadigan bo'lsa, bu false bo'ladi. Chunki bu operatorimiz faqatgina ikkita shartdan bittasi rost bo'lishini talab qiladi. Bu belgimiz esa farqi yo'q. Ikkalasidan bittasi yoki ikkalasidan ikkalasi ham rost bo'lsa bo'ldi. Faqatgina rost qiymatni qidiradi. Demak, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Agar darsimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, video ostida o'z izohlaringizni qoldiring. Videoga tanqidiy fikrlarni ijobiy qabul qilaman. Xayrli tun barchaga, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat.